Су тәминаты ағыр құдудлардаге қолыны. Таза ішімдік су білен тәмірләші бойынша Ташкент вилояты Чинос туманыдаге 6-та махалада айны күллерді іш алып барылмақты. Халбатты бұл ішлерді көршіміз мүмкін, айын тұрды. Тоғыр біразгіне нодырақан нақылай герчіклер болушы мүмкін, лекін бұ арзейді. Чүнкі Марашу құдудның ахалысы 40-50 елден бұян ахалы ішімдік судан қиналып келген. Ендірікте есе бұл мамалар өз ешімін тапмақты. Мұхбырымыз Чинос туманыда амалге ашырылыйатқан Марашу ішлер білен танышты. Toshkent viloyatining Chinoz tumani aholiga toza ichimlik suvini yetkazib berish bilan ta'minlanganlik darajasi 62%ni tashkil qiladi. Ma'lumot berilishicha Chinoz tumanida 53 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud va bu yerda 135 mingdan ziyod aholi yashaydi. Tumanning Gulzorobod va Navruz mahalla hududlarida aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash ishlari Obod qishloq dasturi asosida olib borilmoqda. Bu yerda yashaydigan aholi ichimlik suvini qariyb 7 km masofadan tashib ichadi. Ma'lum bo'lishicha hududda ana shunday ichimlik suv tarmoqlari qurilishi lozim bo'lgan yana 4 ta mahalla mavjud. Prezidentimizning qarori bo'yicha hozir 4 ta obyektga 17 milliard pul ajratilgan hozir. 17 milliard pul sarflangandan keyin 4 ta mahallamiz ichimlik suv bilan ta'minlanadi va 100% xonadonlarga olib kirib beriladi. Aholiga ichimlik suvini berishimiz uchun gidrogeologiya xulosalariga asosan Chinoz tumanida 400 metr chuqurlikda suv mavjud. O'sha suvdan biz aholiga suv yetkazib beramiz keyin. Shuningdek tumanning yo'l tushgan Obi hayot, Samarqand va Chorvador mahallalarida istiqomat qilayotgan aholi vakillariga ham toza ichimlik suvini yetkazib berish bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Bu yerda suv inshoot qurilishi uchun yer maydoni ajratilib, qurilish ishlari boshlangan. Hududlarga ichimlik suv quvurini tortish, yer osti qudug'ini qazish, zararsizlantirish moslamasini o'rnatish, suv minorasini qurish va boshqa zarur texnik uskunalar uchun jami 17 milliard so'm mablag' ajratilgan. Siz tasvirda ko'rib turgan mazkur suv inshooti 200 kub metrdan jami 400 kub metrgacha suv saqlay oladi. Chiqarilib kelgan ichimlik suvi rezervuarga tashlanadi va xalqqa yetkazib beriladi asos tarmoqqa. Gulzorobod mahallasiga jami 708 km ichimlik tarmog'i yotkizib bo'lindi. Rezervuar ishlarimiz bitgandan keyin yangi yilga aholiga toza ichimlik suvini beramiz. Mana mahallamizda 40-45 yildan beri vodoprovod suvi yo'q edi. Obod mahallaga kirgizib, mahallamizga suv kelib obodon bo'lyapti, obod bo'lyapti. Mahallamizga, qishog'imizga borsak vodoprovod bor, ularni havas qilardik. Vodoprovodlarni soqib turdi, bizda yo'q. Mana Xudoga shukr, o'sha kunlarga yetdik. 67 yildan beri shu yerda yashayman, qizim. Oldin suv bo'lmagan. Ulovi borlar, ulovi bilan tashib anaqa qilardi. Sotib olardi. Mashinada olib kelib sotishadi, bir xilida qimmatga sotib ketadi. 1 litrini ham Misimsem olardik-da. Shuningdek, bu yerda Toshkent suv ta'minoti Chinoz tumani bo'limining ma'muriy binosida ham ishlar jadallik bilan olib borilmoqda. Bularning barchasi bir maqsad mujassam. Bu ham bo'lsa, aholiga qulaylik yaratishdir. Iroda Valijonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.